Makana. Sizge işlememiz dedecan. Oy. Ayı dada şaşırın. Oyunumuzga koşulin. Yaxşı. Birge oynaymız, birge kunaymız. Şunda kullar otadı kuno. Tezroq oyi. Voy. Siz qanday dadasiz dedi? To'ppa to'g'ri. Dada, nimada uchmoqchisiz? Xo'sh, buning nomi snowboard. Voy. Nima ekan dada? Snowboard bo'yicha musobaqa bo'lar ekan. Siz ham qatnashishingiz kerak. Bizga ishonamiz dada. Yo'q, yutishimga ko'zim yetmayroq turibdi-da. Gap yutish yoki yutqazishda emas. Eng muhimi ishtirok. Alloh harakat qilgan odamni yaxshi ko'radi. Yaxshi. Musobaqada qatnashaman unda. Keling, mashq qilamiz. Ha. Qani ketdik. Hammasini uddalaysiz-da. Ha. Shunday qila olasizmi dada? Albatta qila olaman, inshaalloh. Yo, bismillah. Hozir ko'rasizlar. Men yaxshiman. Yordam beringlar. Buni uddalaysiz dada. Nima? Allohu akbar. Voy, oyog'im. Yaxshimisiz dada? Men yaxshiman, bolalar. Dada bo'lingiz bardam, aslo chekinmang har dam. Hech taslim bo'lmang. Ortga chekinmang. Shunda g'olib chiqasiz albat. Ruhni bo'shashtirmang hech. Maqsad sari intiling. Mashqlarda toblanib, marra sari oshiqing. Sabr bizga keltirar zafar. Yo'lda tutding shuni har safar. Hammasini uddalaysizlar. Mana barcha musobaqa ishtirokchilari saf tortgan. Qadimay poyiga boshlanadi. Azizim, siz hammasini uddalaysiz inshaalloh. Rahmat onasi. Yo, bismillah. Assalom, alhamdulillah. Dada sizni qo'llasin Alloh. Yo'lingiz ochsin. Qilamiz duo. G'alabaga erishing inshaalloh. Qoyil, bu qatnashimiz birinchi bosqichdan osonlikcha o'tdi. Ko'rib turganingizdek, ikkinchi bosqichda ham hech qanday muammoga duch kelmadi. Yo'q. Dada.
Voy. Ey, ahval chatoq, qatnashimiz yiqilib tushdi. Voy. Dada! Dada! Dadasi, dadasi, bo'sh kelmang. Ha? Azizim, to'y qiling. Siz buni eplaysiz. Hoy, rahmat, rahmat. Ha. Gap yutish yoki yutqazishda emas. Eng muhimi ishtirok. Siz juda zo'rsiz, dada. Avval bunday qildingiz. Keyin mana bunday. Ha? Doim astoydil harakat qilsak va urinib ko'rishdan voz kechmasak. Urinib ko'rishdan voz kechmasak. Inshaalloh, muvaffaqiyatga erishamiz. Xuddi dadamga o'xshab. Alhamdulillah. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi.